Assalomu alaykum. 2-sinf matematikasidan 121-dars 2 amalli ifodalar. Yondosh mavzu bizning o'lka, gullab yashnagan bog'. Amallar tartibi. Birinchi masala. O'quvchilar maktab bog'iga 4 gulpushti lola, loladan 6 marta ko'p nargis, nargisdan 3 marta kam sumbil ekdilar. O'quvchilar necha gulpushti sumbil ekdilar? Biz buni hozir 2 amalli usul bilan bajarishga harakat qilamiz. Xo'p, masalamiz sharti mana bunday. Gulpushti lola 4 ta, nargis guli noma'lum lolalardan 6 marta ko'p, sumbil gul noma'lum nargisdan 3 marta kam. Gul, pushti va sumbillar nechta? Biz mana bu oddiy usulda ishlasak ham bo'ladi. 4 ko'paytirib 6 24. 24 bu nargis gulning soni. 24 ni 3 ga bo'lamiz 8. Bu sumbil gulning soni. Endi umumiysini topish uchun esa gulpushti bilan sumbilni topish uchun esa 4 ga qo'shamiz 8 ni barobar 12. Endi biz 2 amal bilan bajarish uchun 4 ni ko'paytiramiz 6 ga va bo'lamiz 3 ga barobar. 4 ni 6 ga ko'paytirsak 24, 24 ni 3 ga bo'lsak 8. Bu joyda 8 sumbil gulning soni kelib chiqdi. 4 qo'shib 8 esa nargis gul bilan sumbil gulning soni edi. Agar bog'da hammasi bo'lib 100 ta daraxt bo'lsa, bog'dagi daraxtlar haqida masala tuzing. Doirada diagrammada ko'rsatib qo'yilibdi. Ushbu ifodalar nimani anglatishi mumkin? 50 bo'lib 10, 100 ayru 10 ayru 10, 100 ayru 50 ayru 10, 100 bo'lib 50, 50 qo'shuv 10. Bu joyda teraklar 50 ta, emanlar esa 10 ta, chinorlar esa noma'lum. Biz uni topish uchun mana bu qator turgan misollardan topishimiz mumkin. Ya'ni 50 ga qo'shamiz 10 ni, bo'ladi 60. Biz esa 100 dan 60 ni ayiramiz. 100 ayru 50 ayru 10 ana o'sha diagrammaga, mana shu doirachadagi masalaga to'g'ri keladi. 100 dan 50 ni ayirsak 50, 10 ni ayirsak 40. Chinorlar 40 ekanligi kelib chiqdi. 50 bo'lib 10 esa bu joyda teraklardan emanlar necha marta kam deb so'ramoqchi. Ya'ni 50 ni 10 ga bo'lsak 5, emanlar teraklardan 5 marta kam. 100 bo'lib 50 esa bu joyda umumiysi 100 da, teraklar umumiydan necha marta kam. 100 ni bo'lamiz 50 ga, bo'ladi 2, 2 marta kam ekan. 50 qo'shib 10 esa bu joyda teraklar bilan emanlar. 50 ga 10 ni qo'shsak 60 hosil bo'ladi. Masala sharti mana bunday bajariladi. Teraklar 50 ta, emanlar 10 ta, chinor noma'lum ta, umumiysi 100 ta daraxt. 100 ayru 50 terakni ayiramiz va 10 ni ayiramiz emanni. O'shanda 40 kelib chiqadi. 40 bu joyda chinorlar soni. Chinorlar noma'lum edi, 40 ta ekanligi topildi. Bu 2 amalli ifoda ishlandi. 3-misol. Misollarni namuna bo'yicha yeching. Namuna. 6 ko'paytirib 3 bo'lib 9. 6 ni 3 ga ko'paytirsak 18, 18 ni 9 ga bo'lsak 2. Bu joyda ketma-ket amallar bajarilib turibdi. Agar birortasi qovusga olingan bo'lsa, qovus ichidagi birinchi bajariladi. Qovusga olmagan bo'lsa, ketma-ketlik bajarilib kelinadi. Keyingilarni ham xuddi shu tartibda ishlaymiz. 3 ko'paytirib 4 bo'lib 2. 3 ni 4 ga ko'paytiramiz 12. 12 ni 2 ga bo'lsak 6. 5 ko'paytirib 4 bo'lib 10. 5 ni 4 ga ko'paytirsak 20. 20 ni 10 ga bo'lsak 2. 21 bo'lib 3 ko'paytirib 2. 21 ni 3 ga bo'lsak 7. 7 ni 2 ga ko'paytirsak 14. 25 bo'lib 5
ko'paytiruv 7. 25ni 5ga bo'lsak 5. 5ni 7ga ko'paytirsak 35. Ketma-ketlik bilan ikki amaliy misollar ishlandi. Masalalarga doir ifodalar tuzing. Istirohat bog'ida ata igna bargli daraxtlar, ulardan 2 marta ko'p yaproqli daraxtlar bor. Bog'da hammasi bo'lib nechta daraxt bor? Busi istirohat bog'ida bitta igna bargli daraxtlar, ulardan 2 marta ko'p yaproqli daraxtlar bor. Bog'da hammasi bo'lib nechta daraxt bor? Igna bargli daraxtlar ata, yaproqli daraxtlar esa noma'lum. Ulardan 2 marta ko'p deydi. Hammasi esa noma'lum. Biz uning uchun mana bunday amal bajaramiz. A qo'shuv qovus ichida A ko'paytiruv 2 va bu joyda hammasi kelib chiqadi. Bu joyda igna barglar ata edi, yaproqlilar alardan 2 marta ko'p edi va hammasi bu joyda hosil bo'ladi. Masalan, A'ni o'rniga 5 qo'ydik. 5 qo'shuv A'ni o'rniga yana 5 qo'yamiz. 5 ko'paytiruv 2. 5 ni 2 ko'paytirsak 10, yana 5 ni qo'shsak 15 ta daraxt ekanligi kelib chiqadi. Ikkinchisi, B'si istirohat bog'ida bitta igna bargli daraxtlar, ulardan 2 marta ko'p yaproqli daraxtlar bor edi. Bog'da hammasi bo'lib nechta daraxt bor? Igna barglar bitta, yaproqli daraxtlar esa noma'lum, ulardan 2 marta ko'p. Bog'dagi daraxtlar noma'lumda. Buning uchun igna barglarga qo'shamiz. 2 marta ko'p deb turibdi. 2 ni ko'paytiramiz B'ga. Ana o'shanda bu ham xuddi ana o'sha oldingi misoldek kelib chiqadi. Buni o'rniga 3 qo'ysak, qo'shuv 2 ko'paytiruv 3 deymiz. 2 ni 3 ga ko'paytirsak 6 va yana 3 ni qo'shsak bo'ladi 9 ta daraxt ekanligi. Biz D'si bog'da mta daraxt. Daraxtlardan 2 marta ko'p butalar. Butalardan dona ko'p gulpushti ekilgan gullar bor. Bog'da nechta gul bor? Mta daraxt dedik. Bog'da mta daraxt bor ekan. Daraxtlardan 2 marta ko'p butalar, ya'ni 2 ko'paytiruv m deymiz. Endi gulpushtiga ekilgan gullar bor. Bog'da nechta gul bor deb turibdi va yana bulardan dona ko'p gulpushtiga ekilgan gullar. 2 ni ko'paytiramiz mga, bu butalar. Butalar kelib chiqadi. 2 ko'paytiruv m va qo'shuv d, bu esa gullar kelib chiqadi. Va m bu joyda daraxtlar. 2 ko'paytiruv m esa bu butalar. 2 ko'paytiruv m qo'shuv d esa bu joyda umumiysi. 2 ga ko'paytiramiz m ni va d dona ko'p deydi. D dona ko'p desa biz qo'shamiz. Agar marta ko'p desa ko'paytirar edik. Mana sizga 4-masala ishlanishi. 5-sxema bo'yicha masala o'ylab toping. Uni yeching. Shaharni ko'kalamzorlashtirish uchun gullar ekildi. Atirgullar 75 ta gul, qo'qon gullar 64 ta gul, pionlar 81 ta gul, gerberlar esa noma'lumda. Umumiysi 284 ta gul ekan. 5-masala mana bunday ishlandi. Atirgullar 75 ta, qo'qon gullar 64 ta, pionlar 81 ta, gerberlar esa noma'lumda. Umumiysi 284 ta gul. 75 ga qo'shamiz 64 ni qo'shamiz 81. Bu joyda 2 va undan ortiq amallar bajarilmoqda. Umumiysini qo'shgan edik. 210 chiqdi. 284 dan 210 ni ayirgan edik. 74 ta gerberlar kelib chiqdi. 6 va 7 misol masala uyga vazifa. Albatta buni birgalikda bajaramiz. Jadval bo'yicha masalalar o'ylab toping. Ularga doir ifodalar yozing. Ularning qiymatlarini toping. Mana bu joyda jadval turibdi. Maysazorlar 4 ta, bir maysazordagi
gulpushtilar 6 ta, jami gulpushtilar noma'lumda. Mana shunga qarab masala tuzamiz. Birinchi bajariladiganimiz maysazorlar 4 ta ekan. Bir maysazorda gulpushtilar 6 ta ekan soni. Jami gulpushtilar nechta? Xo'p, buning uchun biz bir maysazordagi 6 ta bo'lsa, maysazorlar soni 4 ta. 4 ni 6 ga ko'paytiramiz, bo'ladi 24. Keyingisi maysazorlar soni noma'lum ekan. Bir maysazordagi gulpushtilar 7 ta. Jami gulpushtilar 42 ta. Biz 42 ni bo'lamiz 7 ga. O'shanda maysazorlar kelib chiqadi 6 ta. Maysazorlar 8 ta ekan. Bir maysazorda noma'lumda gulpushti bor ekan. Jami gulpushtilar 32 ta ekan. Biz bir maysazordagini topish uchun 32 ni 8 ga bo'lamiz. Bu joyda 4 hosil bo'ladi. Bu joydagi masala mana bunday ishlandi. 6 ni 4 ga ko'paytiramiz 24. 32 ni 8 ga bo'lamiz 4. 42 ni 7 ga bo'lamiz 6. Noma'lum sonlar kelib chiqdi. 7-misol hisoblang debdi. Bu joyda 2 amaliy misollar. 4 ni 2 ga ko'paytiramiz va 3 ga ko'paytiramiz. 4 ni 2 ga ko'paytirsak 8, 8 ni 3 ga ko'paytirsak 24. 5 ni 2 ga ko'paytiramiz 10, 7 ga ko'paytirsak 70. 3 ni 3 ga ko'paytiramiz 9, 3 ga ko'paytirsak 27. 8 ni 4 ga bo'lsak 2, 2 ni 9 ga ko'paytirsak 18. 4 ni ko'paytiramiz 3 ga 12, 12 ni 6 ga bo'lsak 2. 10 bo'lib 2 ko'paytiruv 8, 10 ni 2 ga bo'lsak 5, 8 ga ko'paytirsak 40. Mana misol mana shu tarzda bajarildi. Hurmatli o'quvchilar, mana bugungi dars sizga yoqqan bo'lsa, albatta obuna bo'ling. Xayr, mening azizlarim.